tole. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Go'zal Dildorajonga, Dildorajonni yoniga boryapmiz. Hojionajonga. Mashaqqa shiringina yulduz peklarni olib olib. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Ayvo. Mana shu yerga qaratsalarni qarayman. Dildorajonnikidamiz. Dildorajonni radnoy xolalari. Shirinligingizni qarang. Oldimga kiraysizlar. Gapiraymi? Gapiraman, iloyim. Tanjoning sog' bo'lsin, iloyim. O'ylagan yerlarga yetib yuring. Allohim hamisha panohida asrasin. Nega yaxshi niyatlar qilsangiz, Alloh ijobat aylasin. Mana yaxshi Allohim, nega Allohim ishlaringizni rivojim bersin. Undan ham baxtingiz baland bo'lsin. Rahmat, rahmat. Farzandlaringiz rohatini ko'ring, iloyim. Inshaalloh, inshaalloh. Rahmat. Dildorajonning qizini onajonligini qarang. Voy, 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 voy. Xuddi shunaqa ko'ynikni men o'zimga oluvdim. Makkadan oldim. To'g'rimi? Makkadanmi? Qiziq. Fotih Zuhra bo'lib siz bilan yurar ekanmiz, onajon. Endi mana Manzurajonni, Manzuraxonni duo qilamiz. Alloh baxti ertaga chopaman deydi. Alloh baxt beraman desa ajabmas. Shunaqa chiroyli baxt bersin. Men g'oyibda mana shunaqangi chiroyli, sog'liq, solih farzand bersin. Men Manzura shuni tilayman. Mayli. Hayotda Allohni mo'jizalari ko'p. Men Manzura baxt tilayman. Qalbingizda nimaiki yaxshi niyatlaringiz bo'lsa, hamma niyatingizga yeting. Nigina opangiz bilan baxtli, saodatli hayot kechiringlar. Bir-biringizga oqibatingiz yo'qolmadi hech qachon. Yaxshi niyatlaringizga yetinglar. Bizim ilohiy, ilohim ibodatlaringiz qabul bo'lsin, iloyim. Qabul bo'lsin latifjon bilan. Chiroyli hayot kechiringlar. Shunaqa go'zal, inoq va abrasuviy oila bo'lib yuringlar. O'g'ilchalarga shu yulduz kekdan olib keldik. Endi bu manzarani qaranglar. Bu san'at asari. Mana bu mango, mana bu vishnevoy ekan o'rtoqlar. Ana san'at. Buni Dilfuz yeb, maza qilib semirib, keyin treningga qilib, keyin shariklarni ko'tarib olib, sport qilasan. Kim ozasan?